Men Navro'z Ferjan Navoiy viloyati Termiz tumanining 19 maktabining 9-sinf o'quvchisiman. Bugun men Inter ijodkor tanlovi uchun tayyorlagan loyihasini sizlarga ko'rsatmoqchiman. Mening loyiham boshlash sahnasidan boshlanadi. Biz bu yerdan eslatmalar sahnasiga o'tamiz. Biz bu yerda ko'plab ma'lumotlarni bilib olishimiz mumkin. Boshqarish va shunga o'xshash ma'lumotlar. Maqsadimiz ishga yetib borish ekan. Xo'sh, endi bu yerdan birinchi sinovga o'tamiz. Bizning birinchi sinov labirint sahnasi. Biz bu yerdagi chizoqlar va mahluqlarga tegmasdan o'tishimiz kerak, hattoki devorlarga ham. Sababi ularga tegsak, biz sahnaning boshlanish qismiga paydo bo'lib qolishimiz mumkin, ya'ni teleport bo'lamiz. Hozirda biz bu yerdan eshikkacha yetib borishimiz kerak. Bu yerda kodlarni eslab qolish deb yozilgan xabarimizda esingizda bo'lsa, kodlarni eslab qolishimiz kerak. Bu yerda F harfi, shuni eslab qolamiz. Bu yerda esa biz maxluq va devordan qochishimiz kerak. Bu yerdagi kod 3 ekan. Bu yerdagi kod 7 soniya ekan. Buni ham eslab qolamiz. Biz bu sinovlardan o'tdik, lekin endi oxirgi sinov. Bu yerda biz parolni topib, xonadan chiqib ketishimiz kerak. Parol esa oldingi kodlarimiz bo'ladi. F37U20227 va bu to'g'ri. Bu yerda esa Interbot ozodlik deb quvonchdan yugurib ketyapti. Va biz g'olib bo'ldik. Endi loyihamning kodlariga o'tsak, Interbotning harakat kodlari mavjud. Va bu yerda kalt uchun ham kod bor. U o'zining xabarini jo'natganida eshik o'sha xabarni qabul qiladi va ochiladi. Undan so'ng esa toshimizning kodlari. Bu yerda ma'lum bir kodlar ortib qolibdi, shuning uchun uzr so'rayman. Eshik uchun esa ko'rinmas tugma yuborilgan xabarni qabul qilib qochib ketish kodi ham tuzilgan. 6-sahnada esa Interbotning harakati va labirintning ma'lum bir vaqtda ko'rinmas bo'lib qolishiga asoslangan kodlar bor. Biz endi keyingi sahnamizga o'tsak, bu yerda asosiy kod Interbot uchun tuzilgan. Qorong'u sahna esa u yurgan yo'nalish bo'ylab yuradi. Ya'ni Interbotning yuzi bo'ylab yuradi. Va bizning so'nggi sinov sahnamiz uchun Interbotning harakati va sakrash tugmasi uchun kodlar tuzilgan. U devordagi tirqishlarni o'tib ketish uchun harakat tugmalari qo'shilgan. So'nggi sahnamiz uchun kod esa Interbotni biz harakatlantirmaymiz. Biz faqatgina kod tuzamiz xolos. Ya'ni kodni, ya'ni parolni topishimiz kerak bo'ladi. Undan so'ng esa biz ozodlik sahnasiga o'tamiz, ya'ni yakun sahnasi. Bu yerda Interbotning harakati, qaytadan boshlash tugmasi va g'oliblik so'zi uchun ham kodlar mavjud. Siz bu loyihada o'yinda yetganingizdan keyin o'zingizni natijalaringizni yaxshilaysiz. Men ular ham tayyorlashimdan maqsad qat'iyatlilik, sabr-matonat va sinchkovlik kabi ko'nikmalarni rivojlantirish. Hozirgi yoshlarda bu xislatlar judayam kuchliligi sababli bu yil ushbu xislatlarni juda ham kuchaytiradi va bitta maqsadga bo'lgan ishtiyoq va intilish juda ham kuchayib ketadi. Shu orqali mening o'yimim yoshlardagi bu tuyg'ularni kuchaytirishga yordam beradi.